O! Shoshmaymiz. Menga qara. Ammo tarixga yana bir hayvonni qo'shaman. Ammo tarixga yana bir hayvonni qo'shaman. Tulki. Bilasanmi qaysi hayvon? Tulki. Nega endi tulki? Nega endi tulki? Sochimni rangi mos bo'lgani uchun. Sochim rangi mos bo'lgani uchun. Yoning energiya! Yo'q. Fe'ling o'xshagani uchun. Fe'ling o'xshagani uchun. Bilasanmi? Tulki o'rmonda hammaga o'zini yaxshi ko'rsatadi. Bilasanmi? Tulki o'rmon bilasanmi? Tulki o'rmonda hammaga o'zini yaxshi ko'rsatadi. Bo'ri esa ovni ochiqchasiga Bo'ri qiladi. esa ovni ochiqchasiga qiladi. Shuning uchun bo'ri yesa ham, yemasa ham og'zi doim Shuning qon uchun bo'laveradi. bo'ri yesa ham, yemasa ham doim og'zi qon yuradi. Tulki esa pistirmada hech nima bo'lmagandek yuraveradi. Tulki esa pistirmada Ichki bering, hech narsa ko'rmayapsiz. bo'lmaganday yuradi. Уже nimanidir Lekin tushunyapsiz. ovchi ham anoyi emas. Lekin Televizorda yoqma. Ovchi ham anoyi emas. Ya bilaman, so'z o'ynashga ham ber. Ber o'ynashga. Lekin na olavering. Lekin ovchi ham anoyi emas. Tushunmayapman sizni, dadasi. Tushunmayapmiz, dadasi. Ovchi ham. Oling o'zi hammasi menman. Yuzdan nima yonli bo'lsa hammasi. Chunki men sizni sevaman. Chunki men sizni sevaman. Siz uchun jonimni berishga ham tayyorman. Berishga ham tayyorman. Siz uchun xoin bo'lishga ham. Birovga Siz uchun tuhmat xoin qilishga ham bo'lishga ham. tayyorman. Siz uchun xoin bo'lish uchun ham tayyorman. Birovga tuhmat qilishga ham, qotillikka ham tayyorman. Qilishga ham, qotillik qilishga ham tayyorman. Lekin siz men uchun nima qildingiz? Siz men uchun nima qildingiz? Oilamiz uchun nima qildingiz? Oilamiz uchun nima qildingiz? Sochidan ushladik уже. Oh! Men qara. Ishla. Gapimni yaxshi ekan. Hozir. Bilib qo'y. Agar yana meni nomusim bilan, sha'nim bilan o'ynashadigan bo'lsang, tiriklayin ko'maman. Tiriklayin! Tushundingmi? Qo'rqdingiz, Ko'ngil opa. Itarib urib chiqib keting. Ahmoq! Sizniki, Ko'ngil opa, qochinglar. Kameradan chiqmang. Дальше nafasingiz yetmay qolsin. Ikki, bir, stop.